Kelinimiz yigiti shumikan? Damas haydaydi shekilli. Bular Damas haydab, kuniga Damasni arendasini beradimi yoki topgan puliga xotinini boqadimi? Mani erim qanaqaligini bilasan, qanaqa mashinada yurganini ham ko'rgansan. Man uchun hamma sharoitni yaratib qo'ygan. Ishonmasang, hozir yoningda telefon qilib ko'rsataman. Allo? Adasi, yaxshimisiz? Yaxshi ishlayapsizmi? Nima deysan, tezroq gapir. Ha, bugun ishdan vaqtliroq chiqsangiz, ikkalamiz birga aylanishga chiqaylik demoqchi edim. Mani aylanishdan boshqa qiladigan ishim yo'q-da, ha? Shuncha ish turganda. Çalındı kalbim kilidi. Sen sorunca. Voy voy, ochilib ketibsan. Sizni ham vaqtingiz oldimi? Nimaga unaqa deysan? Ayrimlarni puli ko'p, lekin oilasiga vaqti yo'q. Ayrimlarni unaqa puli ko'p bo'lmasa ham, oilasiga vaqt ajratishni biladi. Damalar bo'g'ilgan, bo'g'izimda olgan. Nerede olsam baxtli ol. Seni benden alsalar, koparsalar, yine de.